жарафли қабул қилинг, касалдан холи бўлинг. Mana aytmoqchimiz, halol va halol bo'lmagan raqobat turlari bor. Halol bo'lmagan raqobat turlarining yana bittasi o'zaro kelishuv asosida bozorda ustun mavqeda egallash, shu orqali iste'molchilarning huquqlarini kamsitish. Biz ko'rdik, pandemiya davrida FCKT o'sha tibbiyot tekshiruvlardan o'tishdi, demografiyada narxlar keskin ravishda oshib ketdi. Bizni bilishimizcha, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi shu paytda FCKT o'sha tekshiruvlarni, o'sha demografiyalarni kelishuv asosida narx oshgan degan shubha bilan tekshiruv qilmoqchi edi, lekin bunaqa tekshiruv bo'lmadi. Savolim shundayki, nima uchun mana shu tekshiruv oxiriga yetib bormadi yoki bu narsa haqiqatga yaqin bo'lmaganmidi ma'lumot? Ikkinchi savolim, juda ko'pchilikni bu yerda uzoqdan o'tirib bilan monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasini o'rtasida sudi ham qiziqtiryapti. Shuning uchun ayta olasizlarmi, hozir monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi apellyatsiya instansiyasida shikoyat kiritishi, bu apellyatsiya instansiyasida shikoyat kiritish uchun apellyatsiya qilganligimi yoki haqiqatda ham maxsus komissiyaning qarori haqiqatni isbotlash uchun apellyatsiya kiritildimi? Rahmat. Tovar bozorlarida monopolist bo'lsa biz bilamiz, narxini oshiraversa mana bu tashkilot narxini asosiy oshiryapti, boshqa raqobatchilari yo'q va tegishli chora ko'rish osonroqda, tezroq. Lekin shu monopolist bo'lmagan paytda bir nechta o'zaro raqobatlashayotgan tashkilotlar o'zaro kelishib, bir birimiz bilan raqobatlashmaymiz, kelinglar, birdaniga narxni ko'taramiz deb kelishib olgan paytda bu holat juda qiyin isbotlanadi, lekin isbotlash uchun mexanizmlar bor bizda. Ya'ni MSKdan aytdingiz, faqatdan mana pandemiyadan oldin uni narxi o'rtacha narxi 100 ming bo'lgandi. Pandemiya boshlangandan keyin 4 barobar, ya'ni 400 mingga pastga chiqib ketdi. 300 ming, 400 ming atrofida bo'ldi. Biz o'rganayotganimizda ko'p hali tekshirishdan oldin hammamiz bilamiz, hozir tekshirishga chiqish oson emas. Ya'ni respublikada birinchidan moratoriya o'rnatilgan tekshiruvlarga. Biz tadbirkorlardan, ya'ni shu tibbiyot muassasalaridan so'raganimizda, ularning endi gapi bizda kasallanish soni oshib ketdi. O'shaning uchun 24 soat ishlayapmiz, shuning uchun narxini oshirganmiz deganda, lekin biz bilamiz iqtisodiy nazariya bo'yicha, ya'ni agar sizni masalan rentabellikda 100 ming deylik narxingiz bor, agar sizni klientingiz ko'paysa, siz daromadingiz oshadi. Ya'ni bu klientni kasallarni ko'payganligi bu narxni oshirish uchun asos emas, hech qaysi iqtisodiy kitobda ko'rmaysiz bu narsani. Bu bizani tadbirkorlarni o'ylab chiqqan, ya'ni tibbiy muassasalarni o'ylab chiqqan bir qanaqadir bir holat deb o'ylaymiz biz. Shu narsani tekshirish maqsadida biz ombudsmanga, ya'ni tadbirkorlik faoliyatini himoya qilish ombudsmanga murojaat qilganimizda biz o'zimiz hayron qoldik, nimagadir biz rad javobini oldik. Ya'ni ularni fikri bo'yicha, ya'ni tekshirish qilmasdan turib ombudsman o'zi xulosa chiqarib qo'ydi. Biz o'ylaymizki, bu yerda qonun buzilishi yo'q, hammasi asoslangan deb o'ylaymiz, ya'ni sizlarga tekshirishga ruxsat bermaymiz degan biz javobni oldik. Shuning uchun endi biz ham qonunga qarshi bora olmaymiz, o'zimizdan o'zi tekshirishdan o'tkaza olmaymiz. Lekin alomatlari bor deb o'ylayman. Mana o'zimning shaxsiy fikrim, yurist yoki ekonomist sifatida aytaman bu narsani. Chunki barcha iqtisodiy nazariya prinsiplariga mos qarshi bo'lib turibdi bu bo'lib turgan narsalar. Biz ishonamiz, qanaqadir xarajatlar ko'paygan tibbiy muassasalarda, lekin o'ylamaymizki 4 barobarga narxni oshishga olib keladigan daraja edi. Qani tekshirishni olib ko'raylik, hujjatlarni ko'taraylik, qanchalik asoslangan bu narxni ko'tarilishi, undan keyin biz aniq xulosa bera olamiz, lekin hozircha bizda shubhamiz bor, lekin isbotimiz yo'q, ya'ni tekshirish o'tkazmagan. Ikkinchi savol bo'yicha bizdagi o'zlari javob beradi. Rahmat. Uzr so'raymiz, yana bir marta qaytarib olasizmi savolingizni? Sud jarayonini aytmoqchi bo'lganim, o'sha apellyatsiya sud shikoyat qilingan instansiyani ko'pincha jamoatchilikda bitta fikr uyg'otdiki, antimonopoliya komiteti bu endi tashlangan qurilma ortiga qaytmaslik uchun bu narsani qilyapti degan fikrlar ham uyg'ondi. Ya'ni kim bu galgi mana instansiya yangi boshlangan sudda antimonopoliya o'sha vakillari faqatgina g'urur uchun yoki bo'lmasam aytilgan so'z uchun sudga boryaptimi yoki haqiqatda ham maxsus komissiyani
chiqargan qarorni haqligini isbotlash uchunmi? Demak, avvalambor sud jarayonini jamoatchilikdan ko'pchilikdan xabar bor. Bu sud jarayoni bevosita yoritib borildi. Shu o'rinda albatta biz shu sudni chiqargan qarorini hurmat qilamiz. Shu bilan birga bizni, demak, o'zimizni mutaxassis sifatida fikrimiz bor va bu narsa siz o'ylagandagi yanglish emas. Agar misol uchun biror bir ish jarayonida o'zimizda bir xato topadigan bo'lsak, biz har doim o'zimiz ustida ishlashga, xatoyimizni to'g'irlashga doim tayyormiz. Lekin bu holatda biz o'zimizni amalga oshirgan hisob-kitobda shubhamiz mavjud emas. Biz shu o'z fikrimizda qolamiz. Shu bo'yicha bu narsa, demak, boy aytib o'tganingizdek, agar kerak bo'lsa rasmiyatchilik uchun qilinayotgani yo'q. Yana bir kishi qo'shimcha sizni savolingizga, mana biz juda ham ko'p matbuot jurnallarida aynan JM haqida juda ko'p savollar tushadi bizga. Ya'ni nima bo'lyapti, qanaqa faoliyat bu borada qanaqa ishlar amalga oshirilyapti deb. Matbuot xodimlari tomonidan va umuman zanfuqarolar tomonidan juda ko'p ommaviy axborot vositalarida ko'ramiz, hech narsa qilmayapti mana bu degan bir narsani hamma tushunish kerak. Mana monopoliya bo'lish bu o'zi qonun buzish hisoblanmaydi. O'zidan o'zida. Masalan, hech kim ularga o'zingizni bo'ldi to'xtatgan monopoliya bo'lishini deb aytmaydi. Faqat monopolist tomonidan ba'zi bir harakatlar qilish mumkin. Ya'ni asossiz narxni oshirish yoki qanaqadir bir kamsituvchi shartlarni o'rnatish boshqalarga. Bular qonun tomonidan nazorat qilinadi. Narxlar bo'yicha ishlar eng qiyin ishlar hisoblanadi butun dunyoda bo'lsa. Agar Yevropiyaning komissiya bor, konkurentsiya bo'yicha ular ishlarini ko'radigan bo'lsangiz, 1 yilda 1 yoki 2 ish ko'rib chiqiladi uzoq bo'ladi. Bu narx masalan isbotlangan mexanizmlar bor, faqatgina bizda balki unaqa takomillashtirilmagandir, lekin uni isbotlash qiyin. Aytmoqchi bo'lgan gapim, asosiy masala bu monopoliya qarshi kurashish qo'mitasining harakatlari emas. JM'ni bunday holatiga holatni to'xtatishning bitta konkret yo'li bor. Bu tamojna, ya'ni kirib kelayotgan avtomobillarni tamojnasini tushirish. Agar uni tushiriladigan bo'lsa, barcha muammolar o'zidan-o'zi hal bo'ladi. Hech qanaqa ularni sifatini ham tekshirish kerak emas, narxini ham tekshirish kerak bo'lmaydi. Bozorda raqobat bo'lgandan keyin tadbirkorlarning o'zi raqobatning o'zi ularni как кнут и пряник дейдімі, жаңағы қарагер қылып, ұлан ұндейді, сұфатлырақ мақсуат шығарышке, яғни, яқшырақ нарқыларынан белгілешке, өзі рақабатын өзі ұндейді ұлан. Агер бұн әрсі қал болмаса, мауылимен ке, бізі қар елі ішілер көріп шықшымыз мүмкін, жиенген сұфаттан, нарқы бойынша, өзімізді, хақылығымызды сұфатлар, mana balon foizga oshirdi asossiz deb ming aytishimiz mumkin. Yutishimiz ham mumkin, lekin ular baribir keyingi yil yana shu harakatni amalga oshiradi. Ya'ni yana 1-2 yil kutgandan keyin yana bir ishni qo'zg'atish kerak-da. Bu degani bizlar shu kungacha agar ochib qaradigan bo'lsak, sifat bo'yicha va narx bo'yicha juda ham ko'p ishlarni ko'rganmiz, shu JM'ga nisbatan, lekin o'zini natijasini bermagan bu narsa. Chunki bermaydi ham deb o'ylaymiz. Buni asosiy shu davosi faqat bozorda raqobatni shakllantirish.